Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Sizlar bilan bugun biz o'tgan darsimiz fonetik hodisalar mavzusining 2-qismi, ya'ni tovush tushishi hodisasini ko'rib chiqamiz. Tovush tushish hodisasini sizlar bilan 10 o'rinda ko'rib chiqamiz. Demak, birinchisi og'iz, ko'ngil, singil, burun, shahar, qorin, bag'ir kabi so'zlarga egalik qo'shimchasi qo'shilishi natijasida ushbu so'zlarning 2-bo'g'indagi unli tovush tushib qoladi. Masalan, bag'ir, bag'rim, ko'ngil, ko'nglim, singil, singlim, burun, burnim, shahar, shahrim, qorin, qornim va bag'ir, bag'rim kabi so'zlarda demak 2-bo'g'indagi unli tovushlar tushib qoladi. Tovush tushishining 2-holati 2, 6, 7 kabi so'zlarimizga ov, ala, ovlon jamlovchi son qo'shimchalari qo'shilishi natijasida tarkibidagi i tovushi tushib qoladi. Masalan, 2 ov qo'shimchasini qo'shib ko'ramiz. 2 ov, 6 ala qo'shimchasini qo'shamiz. 6 ala, 7 qo'shimchasi, demak, ovlon qo'shimchasini qo'shamiz. 7 ovlon. Demak, ko'rib turganingizdek, 2-bo'g'indagi i tovushi tushishi kuzatilyapti. Tovush tushishi 3-holati men, sen so'zlariga ning va ni kelishib qo'shimchalarini qo'shganimizda ham tarkibidagi n tovushi tushib qoladi. Masalan, mening, seni kabi. Tovush tushishining 4-holati qayer, ayir kabi so'zlarimizga il qo'shimchasi qo'shilishi natijasida ushbu so'zlarimizning 2-bo'g'inidagi i tovushi tushib qoladi. Misol uchun qayir, qayril, ayir, ayril. Keyingi 5-holati past, sust so'zlariga ay qo'shimchasini qo'shganimizda ushbu so'zlar tarkibidagi t tovushi tushishi kuzatiladi. Masalan, past, pasay, sust, susay. Keyingi holat qizil, sariq so'zlariga ish, ar, ay qo'shimchalari qo'shilganda ushbu so'zlar tarkibidagi il qo'shimchasi, ik qo'shimchasi tushishini kuzatishimiz mumkin. Misol uchun qizil qizar, qizil qizg'ish, sariq sarg'ay, sariq sarg'ish kabi. Tovush tushishining keyingi holati 7-holati, ya'ni ulug', sariq, og'iz kabi so'zlarimizga aki, ay kabi qo'shimchalarni qo'shganimizda ham ushbu so'zlar tarkibidagi 2-bo'g'indagi unlilar tushib qolishi kuzatiladi. Masalan, ulug', ulg'ay, sariq, sarg'ay, og'iz, og'zaki kabi. Keyingi holatimiz 8-si, ya'ni qiyin, o'yin, buyur, quvon kabi so'zlarimizga ham a va i qo'shimchasini qo'shganimizda ushbu so'zlar tarkibida 2-bo'g'indagi unlilar tushib qolishini kuzatishimiz mumkin. Masalan, qiyin, qiyna, o'yin, o'yna, buyur, buyruq kabi. 9-holat gram, metal, bal, klass, kilovat kabi so'zlarimizga xuddi mana shu harflar bilan, ya'ni tovushlar bilan boshlanadigan qo'shimchalar qo'shilganda ushbu so'zlarimiz oxiridagi qo'sh undoshlardan biri tushib qoladi. Masalan, metal so'ziga lar qo'shimchasini qo'shamiz. Bu yerda bitta l tovushi tushib qoladi. Va tovush tushishining oxiriga 10-holati edi, ekan, emish kabi to'liqsiz fe'llarimiz ham fonetik hodisa hosil qiladi, ya'ni tovush tushish hodisasini hosil qiladi. Bunga misol qilib kelgan edi, masalan, buni qisqartirgan holatda, ya'ni fonetik hodisaga uchraganda kelgandi kabi yozamiz va talaffuz qilishimiz mumkin. Azizlar, mana shu 10-holatiga e'tibor qilasiz, chunki testlarimizda ko'p holatlarda aynan 10-holatning fonetik hodisasini hisobga olmay ketadi va ko'plab xatolikka yo'l qo'yish mumkin. Demak, aziz kuzatuvchilar, sizlar bilan bugun biz fonetik o'zgarishlarning 2-holati tovush tushishini ko'rib chiqdik. Albatta, siz mana shu 10-holatni yaxshi o'zlashtirsangiz, tovush tushishi mavzusi bo'yicha sizda qiyinchilik qolmaydi. Barchangizga videomiz yoqdi degan umiddamiz. Sizlar bilan keyingi video darslarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Doimo sog' salomat bo'ling.